Assalomu qalaysizlar? Mana o'tirishlarmi? Demek ki kompozitsiyamiz Islom Piryazovning Baylandim qo'shig'i. Ne deyishing? Ya'ni erkin baylandim o'xshaymiz. Barmen bozorga demirsa, barmen sen bozorga borib ketdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz kutgan biz kutgan siz, ulum aytganda siz bizligimiz qalmasin deb qolamiz. Demek siz uchun ajoyib qo'shiqlar, ajoyib kliplar istudiyadan Sharshamaga aldı. O'zimning жаңа Baylandim adlı qo'shig'imga klip isuv oldinda turmiz. Tez kunlarda aliomedia.com saytini ko'chirib olsangiz bo'ladi. Nima? Kechagidek ko'chirib olganda muallim baxmadimi? Yo'q, qayta 5 qo'ydi. Молодец. Так, buna klipga kimda qanday ideya bor? To'xtang. Bir odam aytsa, siz ayting. Anandagilar kino bunaqdan kelyapti. Yaxshi. Mayli. Boshqa ne? Islom 50-100. Nima? 50-100. Hop. Nima deydi Yusuf? 100 dedimi? 100 bo'lgan. Yaxshi, 100 bo'lsa 100. Boshqa kimda qanday so'rovlar bor? Menda so'rov bor edi. Aha. Anaqa so'rov kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmet. Nima? O'zingizniki? O'zimniki. Bir boshqa yomon o'xshaydi ekan. Endi o'zimizda bir 7 nota qoldi, o'xshaydi-ku bir-biriga. Demak, aziz ixlosmandlar, tez kunlarda o'zimning Baylandim adlı qo'shig'imga klipimda siz azizlarga in'om etaman. aliomedia.com saytidan uzoqlashmang deb qolamiz. Ko'zlarimning qarasidan aylandim. Jenemakda tartishi bo'lsa? O'zing tartsa? Да, хорошо, приду. Ko'zlarimning qarasidan aylandim.